Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar. Bugun biz yuzlab, minglab yoshlarimizni chet elda ta'lim olish uchun imkoniyat yaratib beradigan farmonda belgilangan vazifalarni ijrosi bo'yicha qilingan ishlar haqida javob olish uchun El Yurt Umidi nomli qarang jamg'armasi vakillarini taklif qildik. Farmon esa shunday deb nomlanadi. Davlat xizmatchilari va mutaxassislarni xorijda tayyorlash hamda ularning salohiyatini yanada oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida. Bu demak 11 fevralda qabul qilingan va bu boradagi ishlar. Marhamat, vaqt g'animat. Juda to'g'ri aytdingiz. Aynan. Minglab, lekin puli yo'q ularni. Shuni ham inobatga oling. Aynan davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan El Yurt Umidi jamg'armasining faoliyatini tubdan takomillashtirishga bag'ishlangan 2021 yil 11 fevralda 61-68 sonli farmon qabul qilindi. Bu farmon bilan jamg'arma stipendiya tanlovlarida bir qator o'zgarishlar va imkoniyatlar yaratildi. Oldin jamg'armaning stipendiya tanlovlari eski tartiblarimiz bo'yicha faqat davlat xizmatchilari, davlat tashkiloti mutaxassislari uchun edi. Ushbu farmon bilan O'zbekiston Respublikasining barcha fuqarolari o'qish ish joyidan qat'iy nazar nomzodlar jamg'arma stipendiya tanlovlarida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritishdi. Bu degan so'z faqat yosh oralig'idagi. Jamg'armada 3 asosiy ta'lim dasturlari mavjud. İlk bor 2021 yilda yuqoridagi farmonda bakalavriat ta'lim dasturi jamg'armaning asosiy ta'lim dasturlari qatoriga qo'shildi. Va 2021 yilning o'zida 100 nafar yoshlarimizni rivojlangan mamlakatlarning top 300-talga kiradigan universitetlarida ta'lim olishni tashkil etish vazifasi jamg'arma oldiga asosiy vazifa qilib qo'yildi. Bepul endi. Bepul. Talabalar uchun demoqchimanda. Jamg'arma to'lab beradi. Xuddi shunaqa. Endi yana ikkita asosiy ta'lim dasturlaridan biri bu magistratura ta'lim dasturi. Bu 1 yildan 2 yilgacha bo'lgan muddat oralig'ini o'z ichiga qamrab oladi va doktorantura dasturi. Bu dastur 1 yildan 4 yilgacha bo'lgan. Ya'ni 3 asosiy ta'lim dasturlari jamg'armaning asosiy ta'lim dasturlari qatoriga qo'shildi. Xo'p, endi shu yerda juda ko'p ertalabdan biz endi mavzuni muhokama qilamiz. Tanish bilishlarda, ijtimoiy tarmoqlarda minglab desam ham balog'a bo'lmaydi, yoshlar murojaat qilib, men haqiqatda vatanparvarman. Meni bilimim bor, tanlovda yutsam, ishtirok etsam, o'qib qaytib kelib vatanimga xizmat qilaman, va'da beraman deb shu yoshlar hozir kimga murojaat qilish? Demak, hatto yo'l kirasi ham to'lab berilar ekanda, faqat bulardan borib qanday sharoit, faqat o'qib kelar ekanda, ovqat ham, turar joy ham, bu kamdan-kam noyob imkoniyat. To'g'ri aytdingiz. Aynan jamg'arma stipendiya tanlovlarida ishtirok etish uchun dunyoda tan olingan xalqaro reyting agentliklari bor ta'lim sohasida. Bu o'sha QS reyting agentligi, Times reyting agentligi, News va Aru degan reytinglarda top 300-talga kirgan universitetlarda taklifnoma xati bo'lish kerak. Ya'ni o'qishga qabul qilinganligi to'g'risida taklifnoma xati bo'lsa, o'z-o'zidan onlayn shaklda jamg'armani stipendiya tanlovlarida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritishadi. Bu degan so'z, agar ular tanlovda ishtirok etib g'olib bo'ladigan bo'lsa, yuqorida aytganingizdek, stipendiyantni xorijga ketishi bilan, o'qish bilan bog'liq barcha xarajatlar aynan davlat budjetidan jamg'armaga ajratilgan mablag'lar hisobidan to'lab beriladi. Eng ko'p beriladigan savol jamg'armaga ota-onalar tomonidan, stipendiyantlar tomonidan nima xarajat to'lanadi degan narsa eng ko'p beriladigan savol. Men shuni alohida yoshlarimizga aytgan bo'lardim, ya'ni o'qish bilan bog'liq xarajatlar, viza xarajatlari, sug'urta xarajatlari, aviabilet bilan bog'liq xarajatlar, ularni xorijda o'sha istiqomat qilish bilan bog'liq xarajatlar, undan tashqari ularni o'sha yerda o'qish jarayonida adabiyotlar bilan bog'liq xarajatlar, transportda yurish bilan bog'liq xarajatlar. Qo'yingki biz jamg'armani ovqatlanishi ham. Ovqatlanishi hammasi kiradi. Jamg'armani stipendiyant sifatida aeroportdan, deylik, Buyuk Britaniyaga stipendiyantimizni kuzatsak, qaytib kelgungacha bo'lgan xarajatlar barchasi davlat hisobidan qoplab beriladi. Bu uchun esa stipendiyant aynan jamg'arma stipendiya tanlovida top universitetdagi o'qishga qabul qilingan bo'lishi kerak va suhbat jarayonidan, bitta asosiy jarayon suhbat jarayonidan o'tish kerak. Sizlardan, bizlardan, jamg'armadan. Jamg'armadan bu suhbat jarayonlari jamg'arma tashkil etib beradi. Suhbat jarayonlarini tanlov komissiyasi, vazirlik, idora, tashkilot mutaxassislari, rahbarlari ularni tanlaydi. Xorijdan ekspertlar jalb qilinadi. Bundan tashqari respublikada ma'naviyat ma'rifat markazi mutaxassislari, psixologlar va O'zbekistondagi deyarli barcha 20 ga yaqin vazirliklarni vazirlarini o'zlari stipendiyant bilan yuzma-yuz
o'tirib suhbat qilishadi va eng munosib nomzod keyingi bosqichga tavsiya etilishi mumkin. Bu barcha parametrlarga inobatga olinadi. Vatanparvarligi. Albatta. Baribir endi qaytib keladimi yo'qmi? Endi ba'zi shunday holatlarni ko'rdik, ish topolmasdan chet elga ketib qolganlar bo'ldi. Endi qarang. Endi uni o'zi kirishi boshqa, lekin farmon qanday boshlanadi? İqtidorli va istiqbolli, ayniqsa respublika hududlaridan deyat yosh mutaxassislarni izlab topish va tanlashga qaratilgan faoliyatni tubdan takomillashtirish va yanada modernizatsiyalash, ularning xorijdagi nufuzli ta'lim va ilmiy muassasalarda ishlab chiqarish, innovatsion va boshqa kompaniyalarda maqsadli ta'lim olishini, stajirovkadan o'tishini tashkil etish. Professional chuqur bilimga ega, zamonaviy fikrlaydigan va vatanparvarlik ruhida tarbiyalangan yangi avlod kadrlarini shakllantirish va ularni davlat xizmatiga jalb etish borasida barcha sharoitlarni yaratish maqsadida deb boshlanyapti. Bu yerda faqat o'zi kirsin deyilmayapti. Izlaylar, topinglar, qo'llaylar, rag'batlantiringlar va shaffoflik bo'lsin. Tanish bilishchilikda umuman endi bu borada tanish bilishchilik menimcha mutlaqo mumkin emas. Xo'p, qanaqa qilib sizlar izlab topasizlar? Qishloqlarda bor, chekka hududlarda bor. Zo'r bolalar bor. Eli tumani jamg'armasi bu yil 3 ta tanlov e'lon qildi. Shu mana tanlov boshlashimizdan oldin biz targ'ibot ishlarini amalga oshiramiz. Viloyatlarga chiqib, har xil seminarlar, webinarlar, onlayn yoki offlayn tashkil etganmiz. Tanlov boshlanmasidan oldin juda ham katta targ'ibot ishlari amalga oshiriladi. Shu oddiy yoshlarimizga, oddiy maktabda o'qigan yoshlarimizga, oddiy oilani bolalariga yetib borish maqsadida shu ishlar amalga oshirildi. Shu narsa har yili muntazam ravishda qilib kelinadi. Yuqorida to'g'ri boshladilar. Xo'p, endi mana hozir ekran qarshisida o'tiribdi-da iqtidorli minglab yoshlar. Shular yillik ko'rsatuvdan keyin bevosita kimga murojaat qilish kerak? Mana men o'qiyman, kiraman. Hammasini rasmiy veb-saytida. Hamma narsa ochiq oydin yozilgan. U yerda saytga qanaqa qilib hujjat topshirish mumkinligi, tartibi qanaqa, talab qanaqa, hamma narsa yoritilgan. Bular yuqorida to'g'ri aytdilar. Biz 21-yilning o'zida chekka-chekka hududlarda, masalan, Qoraqalpog'iston Respublikasining 2 ta asosiy, Qo'ng'irot tumanida va Qoraqalpog'istonning markazida. Viloyatlarning barchasida chekka hududlarida aynan seminarlarda ishtirok etib, o'sha eng iqtidorli chekka-chekkada til biladigan yoshlarni jamg'armani stipendiya tanlovlariga jalb qilish vazifasini bevosita bajardi. Marhamat. Bu gaplar hozir quruq gap bo'lib qolmasligi uchun bir isboti bor. Yaqinda shunaqa ezgu vazifa qo'yilyaptiki, birorta tanish bilishga endi kechirasiz. Albatta. Bizani ongimiz o'tgan davrda bilamiz-ku, ha, bir xizmat safari yoki bir o'qish bo'lsa, avvalan bor o'sha tepada ishlaydiganlarni, jiyani, tanishi, bilishi, bu narsani biz boshimizdan kechirganimiz uchun. Lekin bu yerda ming bor uzr, millat taqdiri haqida gap ketyapti. Mening bir necha 10 ming dollar ketsa kerak bitta bolani o'qitishga. 10 ming dollar ketsa-ku maylidi. Bu bitta stipendiyantga 4 yil davomida 100 ming dollarlab ketadi. Mana 200 ming 300 ming ketib qoladi degan gapni eshitdim bitta odam. Bor, shunaqa jarayonlar ham bo'lishi mumkin. Faqat 4 yil davomidagi o'qishlari va yashashlar barcha xarajatlar. Biz gapirsak, bu jarayonga ko'proq ko'pchilik ishonmasligi mumkin. Mana yaqinda stipendiya sifatida g'olib bo'lganlar, mana shular gapira qolsin. Bular o'z boshidan o'tkazgan. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Sevara, familiyam Sharifova. Oddiy Jizzax viloyati, Jizzax shahrida 3-chi umumiy o'rta ta'lim maktabini tamomlaganman. Avvalambor shu narsani aytishim kerakki, AQShga kirishimdan oldin ko'plab izlanishlar qilgandim. Chunki haqiqatan ham stipendiyam qimmat, yillik xarajatlarim umumiy qilib olganda deyarli 50 ming dollar. Bir yilim. 50 ming dollar, lekin qidirdim. Mana men degan rivojlangan davlatlarda ham hattoki pulingizni 50%gacha to'lab beradi. Undan ortig'ini to'lamaydi. Va hamma statistikalar bo'yicha bu narsani tekshirib ko'rdim. Haqiqatda umidimni uzgan edim. Bo'ldi, shu yerda o'qiyman, shu yerda qolaman, Jizzaxda o'qiyman yoki Toshkentga kiraman. Lekin yoshlar kuniga bag'ishlangan festival bo'lib o'tdi. Unda yoshlar raisi agentligi raisi Alisher Sadullayev ham qatnashdilar, respublika raisi. O'sha paytda nima bo'lsa bo'lsin deb mikrofonni qo'limga olib imkoniyat so'raganman ulardan. Menga yordam bering, chin dildan o'qishni xohlayman, juda ham biznesga qiziqaman. Haqiqatda men bu gaplar quruq qolsa kerak deb o'ylagandim. Yo'q, ertaga shaxsan Alisher Sadullayevning o'zi qo'ng'iroq qildi menga.
Sevara xon, siz ishingiz bilan shug'ullanamiz, siz El yurt fondiga topshirib ko'ring dedilar. Anondan keyin bu yerda ishlovchi Jamol aka bilan raqamlarini berdilar, keyin Mirziyo akaning raqamlarini berdilar. Aloqaga chiqdim, haqiqatan shaffof qatnashdim. Menimcha o'ylaymanki, tanish bilish bo'lgan taqdirda davlatimiz ham sochi o'ylasa kerak uzoqni shuncha pulni tanish bilishga berishga. Menimcha, lekin men oddiy qatnashdim. Endi masalan, mabodo shu Alisher Sadullayev bormay qolganda bu qizimiz qolib ketadi. Murojaat qilish mumkin. Erkin, u qayerda o'qishi, qayerda ishlashi qat'iy narsa. Mabodo deymanda, yaxshi shu odam endi tavsiya yetakchisi tavsiya qildi-da, lekin shunday tizim bo'lsin deyapti farmonda. Bütün yoshlar bemalol topshirish iqtidorlisi o'tadi. Endi konkurs shunga bir gap. Keyin nima bo'ldi mayli, ishdagi oxirgacha uzr. Men oldin ham El yurt umidi fondi haqida eshitgandim. Lekin to'g'risi, men ham tengdoshlarimga o'xshab, o'sha nimalar tepamizda bo'ladi-ku, katta opa-singillarimizga o'xshab ishonmagandim. To'g'risi, mana bu rejalar qilasiz-ku, planlar tuzib chiqasiz. Planimni eng oxirida turdi El yurt. Tushunyapsizmi? Ishonmaganman. 100% to'la berishi 50 ming dollarni yana davlat bir yilga necha bir yilga 4 yilga hozir menga umuman hisobda 2 milliard ajratilgan 200 ming dollar deyarli 200 ming dollar ha 200 ming dollar ajratildi. Men ishonmagandim to'g'risi, o'shaning uchun oxirgi listimni o'qib turganda, lekin haqiqatan keyin harakat qilib ko'rdim, chunki boshqa ilojim ham yo'q edi. Keyin harakat qildim, haqiqatda haqiqiy narsa ekan. Men qatnashdim, hech qanaqa pora, hech qanaqa nima yo'q, iste'dodimizga qarab juda ham hakamlar hay'ati ham adolatli bo'ldi. Ya'ni bizani har birimizni fikrlarimizni eshitib, osonlikcha emas, taqlidiy fikrlar ham berib ko'rishdi, savollar berib ko'rishdi sohamiz bo'yicha. Ana undan keyin saralash bo'ldi. Haqiqatda haqiqiy narsa. Ishonish kerak, haqiqatan juda kuchli bo'lgan. Oilangiz to'g'risida ikki og'iz aytib bermasangiz, odamlar o'ylaydi, bu juda katta bir amaldordi. Oilam haqida gapiradigan bo'lsam, onam oddiy o'qituvchilar. Ana 6-chi maktabda, Jizzax viloyatida, Jizzax shahrida 6-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ona tili adabiyotdan dars beradilar. Otam oddiy ishchilar. Haqiqatda ular ham ishonishmagan, menga ham ishonishmagan to'g'risi, chunki Amerika deganimda ha hali katta bo'ladi deb qo'yishgandi. Rostda shunaqa deyishgan. Hattoki ingliz tili o'qituvchilarim ham aytgan, qo'ygin, davlat yordam beradi desam, umuman qo'ygin deyishgan. Ko'rdingiz? Haqiqatda ishonishlarni biz ko'proq ta'rif qilishimiz kerak. 200 ming dollar. Endi xudo xolasa o kirdi mi bu kızımız? Bulak yakında ketişer. Ben keçe 30. dekabrga bilet oldum. Xudo xolasa 30. dekabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarida New York'tan keyin Washington'ga uçamız. Lekin o'qishga o'zingiz oldin kirgan mısınız? O'sha online vositasida. Shuni ham aytib bering de. Juda ham qaysi universitetga kirgansiz? Oliy o'quv yurtiga yo'qda. To'g'risi, birinchi Flex dasturida qatnashib ko'rganman. Bu almashinuv dasturi 1 yillik. Unda muvaffaqiyat qozona olmaganman, haqiqatda tan olish kerak. Ana undan keyin 12 ta Amerika universitetlariga topshirib ko'rdim. Hammasiga qabul qilinganman. Concord, Janubiy Florida universiteti, Illinois, har xil. Lekin ularga hammasiga kirganim bilan pul kerak. Haqiqatan pul. Pul muammo bo'lgan, u faqat quruq gap bo'lib qolgan, shunchaki nima bo'lmagan. Lekin oxiri yana bir harakat qilib ko'rdim, El yurt umidini ko'rgan, uni oldim, keyin topshirib ko'rdim Washington davlat universitetiga. Haqiqatda prezidentimizning bu farmoni bergan imkoniyati orqali, El yurt fondini qo'llab-quvvatlash orqali mana shu darajaga yetishib yuribmiz. Qoyil lekin. Endi farmonda ahamiyatini ham hali to'la ochib bermadik. Ochib bermadik, chunki bir qizaloqqa 200 ming dollar bu davlat uchun ham xarajat, ancha xarajat. Endi xudo xolasa yana bitta savol berib qo'yaydi. Endi borgandan keyin chet el, u yerda muhit boshqacha, zamon boshqacha. Ish qilib bitirgandan keyin ba'zi ular bo'lgan, bir oldin ham umid jamg'armasi bo'lgan, bolalar qolib ketdi. Chunki ularni mana ustoz bilan gaplashdik, hozir ko'piga munosib ish berilmadi. Men o'zim guvoh, lekin hozir xudoga shukr ular top qaytarib olib kelinyapti. Sizni bu yerda vatanparvarlik haqida ham bir farmonda shunaqa qaytib rejalar qanaqa endi kelajakda? Rejalardan oldin shuni aytishim kerakki, zo'rdan baribir zo'r chiqadi. Oddiy maktabda o'qidimi? Ixtisoslashtirilganmi? Chetdagi ixtisoslashtirilgan kollejda o'qidimi? Baribir zo'rdan zo'r chiqadi. Ya'ni deganda nima demoqchiman? Oddiy inson bo'lib turib ham rivojlansa bo'ladi. Prezidentimiz ham, undan oldingi prezidentimiz ham oddiy universitetlar, institutlarda o'qib bitirib nima qilishgan? Sizda uy sharoiti oddiy, bir alohida bir anaqa yo'q. Uyda internet H+ ishlaydi.
birinchi o'rinda aytib o'tishim kerak, Wi-Fi yo'q. Deyarli sharoit qilib berishgan ota-onamiz qo'ldan kelgancha, men ularga doim rahmat aytganman. Qo'ldan kelgancha albatta, lekin juda ham oddiy oilamiz. Haqiqatda buni o'zim tanishlarim ham juda yaxshi biladi bu narsani. Endi rejalarga qaytadigan bo'lsak, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, bizning yelkamizga majburiyat qo'yilgan. Endi ketib qolish haqidagi fikrga keladigan bo'lsak, ya'ni o'qishni tugatib, ko'pchilik o'ylaydi-da, 4 yildan keyin rejalar o'zgarib ketadi deb. Nima bo'lgan taqdirda ham bu Javohir Ahmedovning puli emas-da. Mirziyo Sodiqovning ham puli emas. Prezidentimizning ham puli emas. Bu xalqning pulida. Agar biz unga xiyonat qilsak, menimcha baribir bu dunyoda bo'lmasa ham u dunyoda teshib chiqadi. Yo'q. Juda ham yaxshi. Mana endi bu boshqalarga, yoshlarga ham aniq ibrat. Bir endi bor, sharoitni men nimaga so'radim? 3-4 talab repetitor yollaydiganlar bor. Shunga har kuni har xil psixologlarni yoddaydiganlar bor. Ularni bolani rivojlantirish uchun bu qizimiz endi juda oddiy oiladan, oddiy o'qituvchi oilasidan o'zini kuchi bilan Abdulla Qahhorni Sinchalak degan romani bor. Shuni bir o'qing. Kichkinagina qizcha lekin juda katta muvaffaqiyatlarga erishadi. Xudo xolasa siz ham omad yor bo'lsin, qaytib kelib o'zingizga o'xshagan tengdoshlaringizni mana shunaqa rag'bat qilish kerak. Mana domla, yorqin misol. To'g'rimi? Qudus aka, berdi. Biz Amerika bizning tushimizga kirmaydi masalan. Hali borish to'g'risi o'yinda shu yoqda tursin. Falan davlatlar shu mutaxassis yaratishdi vatanga. Mikrofonni sal ko'tarib oling. Vatanga xizmat qilish uchun deb vatanparvarlarga falon pul deydi. Mana ibrat shu. Ajratilgan pul mablag'i vatanparvarligi o'zini xatti-harakati bilan bu yerda haligi repetitor deysiz, boshqa deysiz, ma'lum mutaxassislik, boshqa ta'limlar deymiz, inson o'zida bo'lsa hamma joyga yetib chiqadi. Mana mana shu qizimizga rahmat. Baraka topsin. Bu dunyosi, bu dunyosini o'ylab gapiryapti. Baraka topsin. O'zi kirganda u ya onlayn o'qigan. Mehnat ko'p ekan, men boya surishtirdim, bu qizaloq o'zi kim? Bu bir Toshkentda bir Mirziyoyga o'xshagan kursdoshlari bormi, qarindoshlari deb endi hozirlar xursandchiligimdan. Bizani ham nabiralarimiz hozir shu ko'rsatuvni ko'rib o'tiribdi. Ularda ham shunaqangi hozir bir havas paydo bo'ladi. Bilim kuchli, lekin hali 200 ming dollar siz bilan meni tushimga kirmaydi deganda aka u. Juda 2 milliard degan. Rivojlangan davlatga o'ziga biz ham hissa qo'shganmiz edi mana. Bizning davlatimiz ham qo'shiladi. Bir gapli bo'lgani aytardik. Rivojlangan davlatlarda mutaxassisni yaratish uchun falon pul berardikmi deydi. Xuddi shunday. Mana ko'zimizda ko'rib turibmiz. Amin bo'ldik. Lekin bularni hozir qancha paytda bir faoliyat ko'rsatyapti bilmaymiz-ku, lekin bularni reklamasi juda kam. Mana endi munosabat ko'rsatib turibdi. Jo'natayotgan bolalari ham juda O'zbekistonimizda iqtidorli mana shu qizimizga o'xshaganlik juda ko'p. Lekin bular aytayotgan haligi mingta do'stlar, boshqa do'stlar bu sizlarga hozir men auditoriyaga to'g'ri kelmaydi O'zbekiston sharoitiga. Bunaqa iqtidorli bolalarimiz juda ko'p. Lekin anaqasi kam hozir. Sizlar axborotingiz yo'q. Hali bemani beta'sir reklamani o'rniga reklamaga tiqinglar o'zingizlarni. Jamg'armanglar bor ekan, boshqalar bor ekan. Kerak emas paytda hamma xalqimiz, farzandlarimiz ko'rish kerak shuni. Hozir kim yetsangiz hali tushunmaydi buni. Tasavvur qiling. Hozir meni o'zimga ham ertalabdan beri o'yladim. Bir nima bo'lmasa bitta oddiy o'qituvchining qiziga 200 ming dollar buni qanday qilib bankdan borib mol-mulkingizni qo'ysangiz kredit ham bermaydi. Hozir 200 ming sizga. Endi qutsaga bu qizimiz xudo xolasa o'qib kelib vatanimizga undan ko'proq milliard foyda keltiradi. Xudo xolasa. Shu yaxshi niyati bilan. Endi bitta qo'shimcha borda uzr so'rayman. Bu 200 ming dollar degani bu stipendiantimiz 4 yil davomida o'qiydi. Har biriga xarajat. Eng qizig'i ayrim bular kirgan o'qishda o'qish pulini o'zi 50 ming dollar. Ya'ni bular scholarshipimizda ham gapiringda olgan chegirmalarini o'qish xarajatlaridan bir yilga har yilga 20 mingdan qo'shimcha bularga chegirma olgan. Ya'ni davlatga o'rta hisobda 80 ming dollar bular chegirma olib beryapti. Bu o'zi o'zi o'qishga kirib, o'zi olyapti. Shu bilan birga biz jamg'arma to'g'ridan to'g'ri universitetga murojaat qilgan holda biz aynan davlat budjetidan moliyalashtirishimizda biz bunaqa mutaxassislarni ularga ko'plab yuborishimizni inobatga olib, bizaga aynan 10 ming dollar qo'shimcha chegirma beryapti. 10 ming bularga bersa, 10 ming bizaga beryapti.
Ya'ni universitetlarning hisobida har bir stipendiyatga bizga jamg'armaning asosiy vazifasi to'lanadigan mablag'dan o'qish xarajatlarida. Uni yashashi bilan bog'liq unga to'lanadigan stipendiya hammaga bir xil beriladi, davlatiga qarab. Lekin o'qish xarajatidan maksimal chegirma olishga harakat qilamiz. Endi o'ylab qarasak, magistratura dasturi 1 yilda xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Uni o'qish xarajatlari o'rtacha 30 ming 40 ming dollarga tushadi. Bakalavriat o'qish xarajatlari qimmat bo'lishi mumkin. Endi Amerika bula kirgan universitet top 100 talikka kiradi. Top 100 talikka kiradigan universitetlarning reytingdagi o'qish xarajatini shunda oddiy mutaxassis saytiga kirsa, o'qish xarajatini shunda ochib qo'ygan. O'zi hech kim, marhamat, shuni imkoniyating bo'lsa, shu talabga javob bersang, sen o'qishing mumkin deyiladi. Bu harakat qilyapti bu qizlarimiz. Bunga o'xshagan mana mana bu stipendiyamizdan so'rang, yana oddiygina. Bularga ham bu ham stipendiya sifatida. Qaytib kelgan stipendiya. Qaytib kelgan stipendiyalarimiz bor. Mana marhamat. Taksidan bo'ldim, Muftohiddin aka. Siz to'g'ri aytdingiz, ko'p targ'ib qilish, marhamat, uzr. Shu El yurt umidi jamg'armasining 3-chi stipendiya tanlovi g'olibasiman. Xudo xohlasa yaqinda Amerika oliy ta'lim muassasalariga jo'nab ketaman mana o'qish uchun. O'zimni nima deydi, tajribamdan kelib chiqib aytmoqchiman. Hozir sizga ko'pchilik qarab turibdi. Aha. Umid qilamanki, hamma savollarga javob topishadi. To'g'risi siz kelib chiqishini so'radingiz. Mana o'zimni ota-onam, qanaqa oiladan aytib o'tmoqchiman. Men o'zi Farg'ona viloyatidaman. Ziyoli oiladan. Ayam ham, dadam ham o'qituvchi. Farg'ona viloyati, Farg'ona shahrida tarix fanidan dars berishadi. Baraka topishsin. O'zim ham litseyni Farg'onada o'qiganman va bu yil Toshkent moliya institutini bakalavr yo'nalishini bitirdim. Hozir magistratura yo'nalishi bo'yicha Amerikaga xudo xohlasa jo'nab ketaman. El yurt umidi jamg'armasini to'g'risi eshitmagan edim. Bakalavrda oxirgi kursda o'qib yurgan paytimda juda ham chetga ketishni xohlardim o'qish uchun. Litseyni bitirib bakalavrni o'zini chetda o'qimoqchi edim. Lekin moliyaviy tomondan oilam sharoiti oddiy o'qituvchi buni ko'tara olmas edi. Shu Toshkentdagi hattoki Inha universitetiga, Westminster xalqaro universitetiga kirganman. Ularning kontrakti 5,5 ming dollar. Hattoki shuni ham nima deydi, qiynab qo'yish uchun, qiynab qo'yishdan qo'rqaman va Toshkent moliya institutini tanlaganman. Va rostdan ham shu hozir juda ham xursandman, chunki davlatimiz shunaqa sharoitlar yaratib berishyapti. 4-chi kursda qanday bilib qoldingiz? El yurt umidi jamg'armasini. Bunda bizda 4-chi kurslar uchun yig'ilish qilishgan. O'zlari borib mana aytishdi, joylarda biz targ'ibot ishlarini o'tkazganmiz deyishdi. Biz institutimizga ham El yurt umidi jamg'armasidan vakil kelgan. Shunda zalda hozirgacha esimda 200 tacha talaba o'tirgan edi, aytgan. Ichilaridan kim top 300 talikka kirgan oliy o'quv yurtidan acceptance letter olgan, taklif xati olgan degan. O'shanda biz 3 kishimi qo'l ko'targanmiz. Shuncha odamning ichidan-da aytishgan sizlar uchun shunaqa imkoniyatlar bor. O'zlaringni sinab ko'rmoqchi bo'lsanglar, bizda hamma narsa ochiq, shaffof, yaqinda boshlanadi. Unda adashmasam 2-chi tanlov uchun e'lon qilishmoqchi edi. Shunga topshirganmiz va g'olib bo'ldik. To'g'risi rostdan ham hamma narsa nima dedi? Mos kandidatlar tanlab olinadi. Chunki hammasi shaffof, tanish bilish, endi hali eski tuzumda anaqalari bordi, endi bizda shu narsa bo'lganda oldin. Ha, umuman har taraflama u ekspertlar jalb qilinadi. Suhbat jarayoni ikkita bosqichda bo'lib o'tadi. Birinchisi onlayn hujjat topshirish. Motivation xat deyishadi, ya'ni sizni O'zbekiston nima uchun ketayotgan universitetingiz tanladingiz, nima sizga drive bo'ldi, qaytib kelgandan keyin O'zbekiston rivojiga qanaqa hissa qo'sha olasiz, sizdan nimalar kutish mumkin, shular haqida insho yoziladi. Keyin agar bakalavrga topshirayotgan bo'lsa, maktab diplomi, magistratura bo'lsa, universitet diplomi va top 300 talikka kirgan eng kerakli hujjat bu top 300 talikka kirgan universitetdan taklif xati. Shundan keyin bu hujjatlar asosida saralab olingani ikkinchi bosqichga taklif qilinadi, suhbatga. Suhbatda 20dan ortiq ekspertlar o'tiradi, har xil sohalardan. Javohir aka o'zi aytib o'tgandek, jamg'armani o'zini direktori, direktor o'rinbosarlari, vazirliklardan kelishadi, psixologlar, o'qituvchilar ham hattoki jalb qilinishadi. Har xil davlat tashkilotlaridan kelib, har taraflama kandidatni fikrlashini tekshirib ko'rishadi. O'zi tanlagan soha bo'yicha bilimini, erishgan yutuqlari, qaytib kelgandan keyin amalga oshirmoqchi bo'lgan rejalari haqida suhbat o'tkazishadi va ushbu suhbatdan muvaffaqiyatli o'tganlar jamg'arma stipendiyatida betaraf etiladi. Qoyil.
siz uchun ingliz tili bu narsalar hech qanaqa muammo emas shaklida endi u. Ha, mana ingliz tili darajasini bilish uchun IELTS imtihoni yoki TOEFL imtihoni topshiriladi. Menda IELTS topshirgan edim, 7 ball olgan edim. Ingliz tilida muammo yo'q. Bemalol borib u yerda bemalol 5 ga o'qib kelasiz degan umiddamiz. Ha, menda oldin ham nima deydi, tajriba bo'lgan edi, chunki bakalavr paytida 2 marta almashinuv dasturlarida qatnashganman. Erasmus Plus dasturi bo'yicha Polshaning Krakow iqtisodiyot universitetida o'qiganman. 3-chi kursda bo'lsa, ya'ni akademik almashinuv bo'yicha Koreyaning xalqaro biznes maktabida. Men hozir domla juda xursand bo'lib o'tiribman-da, bir qizaloq, nozikkina qizaloq, o'zi o'tirib uyda qarang, bilimni kuchini o'zi o'rganib, oddiy o'zi dunyodagi nechta universitetga o'zi kirib o'tiribdi-ya. Yana shulardan suhbatlardan o'tibdi. Ko'pmi mana shunaqa qizlarimiz, o'sha yangi avlod shakllanib kelyapti-da endi. Albatta. Albatta juda ham ko'p. O'zimiz mayli omadini bersin, baxtini bersin, olima bo'lsin, lekin kelajakda yaxshi niyatingizga yetinglar, kelib shu yerda ish topinglar. Albatta, o'z savobingizni oyligi bilan topinglar. Chet eldagi oyligidek darajada. Siz mana dilimdagi savol bo'ldi, endi qarang. Umid jarmarmasini bitirganlar ham aslida shu ezgu niyatlar bilan o'qib kelingan edi, lekin baribir sabab bo'ldi, e'tibor bo'lmadimi? Ba'zi birlarini ko'rdik, chet elda qolib ketdi. Hozir mana juda ko'plari professor, juda ham men ko'p misol keltiraman. Mana siz Jizzaxdan men bilganlar Sakramentoda professor juda ko'plar keyin sekin ketib qoldi. Chunki ular bu yerda munosib ish o'rin topolmadi. Topolishmadi. Kelib topolmadi. U yerda yaxshi oylik bilan haligacha yashashdi. Lekin hozir qaytib kelyapti o'sha vatanparvarlar kelyapti. Ministr o'rin bosari meni o'zim endi guvoh bo'lib turibman. Endi bular bitirib keladi. Davlatimiz pul ajratyapti 50 ming, 60 ming. Xo'p. Abu joy bermayman degan bu kim beradi bularga joyni? Shu farmonda aynan bularni kelgandan keyin taqdiri ham yoritilganda vazirlik idoralariga topshiriq ketyapti. Bular to'g'ridan to'g'ri davlat xizmatchilari, ya'ni prezident administratsiyasi davlat xizmatchilari uchun ajratiladigan o'sha bularni nomenklatura bu. Ya'ni rahbar kadr tanlaydiganga to'g'ridan to'g'ri bular kiradi. Bu birinchidan, ikkinchidan ketishdan oldin vazirlik idora davlat tashkiloti bularga kafolat beradi. Haqiqatan sen tugatib kelganingdan keyin men seni paloncha lavozimga ishga qabul qilaman degan. Bular shu kafolat xat asosi. Masalan, bular bo'lim boshlig'i lavozimida ishlayotgan bo'lsa, tugatib qaytib kelgandan keyin mana boshqarma boshlig'i lavozimida. Mana moliya vazirligida ishlaysan, singlim. Bular o'qib kelgan. Masalan, o'zingiz misolingizni aytib bera qoling. Sizga mana kim kafolat berdi ishga kelasiz-ku qaytib endi. Ket Amerikaga ketyapsan? Yo'q, bular qaytib kelgan. Yo'q, bular siz bular o'qib kelgan, bular qaytib kelganlar. Bizda ikkita yo'nalishimiz. Marhamat, marhamat, marhamat. Siz hozir qaytib kelib, hozir ish boshladingizmi? Yo'q, bular o'qiydi endi. Shuni o'qiydi deyapman-da. Bular o'qiydigan, qaytib kelganlar misolida shu narsani ko'raylik. Yo'q, men aytmoqchiman, sizga kimdir va'da berdimi, o'qib kelganingdan keyin mana shu ishga olamiz. Menga o'zim bitirgan Toshkent Moliya instituti kafolat xati berishgan. Biz shartnoma tuzamiz, xudo xohlasa. Qaytib kelganimdan keyin 3 yil davomida institutimda dars beraman. O'zim o'qib kelgan. Yo, bu hozir hali reklamadan keyin davom ettiramiz. Biz endi yana jonli efirga qaytdik. Hozir mana shu qizlarimizni ko'rib turgan, tanish bilishlari va umuman sizlarni tanimaydigan yoshlarda ham bir juda katta qalbida orzu, havas uyg'ondi. Shular ham umid qilyaptiki, menga ko'p mana tepadan ham aytib tutib qo'ng'iroqlar yog'irilib, yopirilib ketdi deb. Shularni hammasiga bir imkon berish kerak. Juda ko'p bular. Endi qarang, shu nima deyilgan? Farmonda so'rashayapti-da, biz qanday ishtirok etsak bo'ladi? 200 ming dollar endi kam pul emas. Jamg'arma ta'lim dasturlari bo'yicha nomzodlarni saralash tanlovi muntazam ravishda. Mana sizning savolingizga javob. O'zbekiston Respublikasining barcha fuqarolari uchun ularning respublikadagi ish va o'qish joyidan qat'iy nazar ochiq tarzda amalga oshiriladi. Mana qanaqa qilib ochiq hamma uchun har bir iqtidorli yosh mana shunaqa grantlarni qo'lga kiritish imkoniyatiga bor. Qancha kuchlilar ko'paysa, kuchlilarning ichidan kuchlilar
sarav olinadi. Endi ko'pchilik boyagi holatni esladik. Siz mana qaytib keldingiz. Aytib bering, qanaq qilib kirdingiz? Qanaq qilib tugatdingiz va qaytib kelib ish faoliyatini qanday boshlayapsiz? Marhamat. 3 yil kam lekin. 3 yil majburiy kam. Bir umr bo'lish kerak vatanga muhabbat. Bularga 5 yil. Bularga 5 yil. Yo'q, bu ham muddat qo'ymaslik kerak. Boshqacharoq bo'lgan. Vatanga muhabbat vatanparvarlik yillar bilan belgilanmaydi. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Dilnavoz Quldoshova. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi Davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligida bo'lim boshlig'i sifatida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Bundan oldin, demak 2019 yili hali Moliya vazirligi tizimida bosh iqtisodchi lavozimda faoliyat yuritib kelayotgan paytimda vazirligimizga mana shu el yurt umidi fondining tanlov e'lon qilinganligi to'g'risidagi umumiy bir xabar yetib kelgan edi. Va mana shu xabarga men bilan bir qatorda bir qancha hamkasblarimiz ham o'z qiziqishlarini bildirgan. Va mana shu yerda bizning tanlov jarayonimiz ham boshlangan. Vazirlikda o'sha 2019 yili hali el yurt umidi jamg'armasi yangi ochilgan paytida, endi 2 yil hali nima deydi, svejiy payt deydi-ku. Ish olib borilayotgan paytida ana o'shanda bizning vazirlikning o'zidan 120 tadan ortiq odam qiziqish bildirgan. Va bular sekin-sekin endi pastki darajadan yuqori darajagacha sekin-sekin vazirlikning ichida ham suhbat bo'lib o'tgan. Va mana shu suhbatlar natijasida kim endi bir elakdan o'tkazilganda xodimlar nima deydi nomzodlar o'tkazilganda bir sanoqli hamkasblarimiz tanlab olingandi va ana o'shalar qatorida men ham bor edim. Sekin-sekin 2019 yili mana Moliya vazirligi kafolat xati bergandan keyin barcha hujjatlarni yig'ib, taxlab el yurt umidi fondiga topshirganimizdan keyin mana bu hozir singlimiz hozirda o'qib kelgan mamlakatim Buyuk Britaniyada o'qib keldim. Strathclyde universitetida investitsiya va moliya yo'nalishida magistratura bo'yicha ta'lim olib keldim. Va bu universitet Shotlandiyada moliya sohasida birinchi o'rinda turadigan universitet, o'qish jihatidan juda ham yuqori darajada ta'lim tizimini olib boradi. Va mana shu universitetga men hujjatlarimni topshirdim. Ya'ni hujjatlarimni topshirish jarayonida vazirlikka kelgan e'lon bilan hammasi qo'shilib va natijada qo'limda bor tayyor hujjatlarim hammasini el yurt umidi jamg'armasiga topshirdim va jamg'armadagi barcha bo'lib o'tadigan testlar, suhbatlar hamda yozilgan mana insho testlaridan o'tganimdan keyin va mana shu 2019 yili 27 iyul kuni haligacha esimda tantanali ravishda bir nima deydi g'olib stipendiatlar qatoridan joy oldim. Bundan juda ham xursand edim va o'sha paytda men Strathclyde universiteti bilan birgalikda King's College London i Queen Mary University of London va Glasgow universitetlariga ham topshirgandim va ulardan ham taklifnomalar olgan edim o'qishga kirish, ya'ni letter of acceptance deydi. Offer olgandim mana shu universitetlardan va sizni taklif qilishgan ha qarang. Endi talaba hujjat topshirgandan keyin universitet talabaga o'qishga kirish taklifini, ya'ni o'sha offerni, taklifini beradi. Ana o'sha taklif qo'lida bo'lgandan keyin nomzod keyingi qadami endi el yurt umidi fondiga kerakli hujjatlarni topshirish jarayonlari boshlanib o'tadi. Keyin shu 2019 yili o'qishga borib keldim. O'qish jarayoni juda ham to'g'risini aytaman, qiyin bo'ldi, oson bo'lmadi. Ya'ni bu investitsiya va moliya yo'nalishida bundan avval bakalavrda Toshkentda Singapur menejment va rivojlantirish institutida bank ishi va moliya yo'nalishi bo'yicha ta'lim olganman. Va aytmoqchimanki, u yerda olgan ta'limim va men Buyuk Britaniyada olgan ta'limim bu sifat darajasidan aytsam bo'ladi, juda ham yuqori. Aytmoqchimanki, bunda masalan Singapur universiteti institutidagi ta'limni yerga urmoqchi emasman, u ham juda ham yuqori darajada, juda ham murakkab va complicated deydi ta'lim tizimini umumiy olganda juda ham yaxshi ta'lim bergan barcha ustozlarimga juda ham qat'iy minnatdorchilik bildiraman. Endi hech xijolat bo'lmaydi. Aytmoqchimanki, Buyuk Britaniyaning ta'lim tizimi umuman boshqacha va bu talabadan muntazam ravishda faqat o'qish, o'qish va faqat o'qishni talab qiladi. Talabalar masalan bir xil talabalar bo'ladi, o'qishni sal ozgincha biroz o'qib va boshqa vaqtlarini masalan ishlashga pul topishga sarflaydigan talabalar bo'lsa, unaqa talabalarga Buyuk Britaniyaga borishni tavsiya bermagan bo'lardim. Qoyil, ko'rdingizmi, nimaga Angliya bitta o'qishdan men bilmadim, necha yuz milliard dollar
topsa kerak butun dunyo. Siz o'tda borib ta'lim olib keldingiz, to'g'rimi? Juda o'tkir kuchli davlatda kuchli ta'lim olib keldingiz. Hozir moliyada ishlayapsiz, to'g'rimi? Moliyaga qancha hissa qo'shdingiz yengiligingiz bilan o'shalarni ta'lim olgan ta'limimiz bilan. Mana sizga savol. Katakon rahmat savolingiz uchun. Islohotga endi hissa qo'shish kerak edi. Ana endi hissa qo'shmasa ta'lim nima keragi bor, deydi. To'g'ri. Har biri ular islohotchi bo'lish kerak. Rivojlantirish kerak. Yengilliklar bilasiz bilan o'zi ta'limimiz bo'yicha. Ta'limni ham o'zgartirish kerak. Sizlar orqali o'zgaratdi. Biz o'zimiz yuraveramizda. Ta'lim shu ekan. To'g'ri, shu eskiliklar yuraveradi. Moliya o'sha eskini shotin tashlab yuraveradi yo'q odam. Marhamat. Lekin juda ham katta rahmat savolingiz uchun. Mana savolingizga qo'shimcha ravishda bir narsani aytib o'tmoqchimanki, islohotlar faqatgina tarixni o'rgangan holda amalga oshirsa bo'ladi, ya'ni sizlarning yordamingiz orqali. Biz ulug' avlodlarsiz hech qanaqa islohotlarni amalga oshira olmaymiz. Va hozirgi kunda aytib o'tganimdek, Moliya vazirligi huzuridagi Davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligida bo'lim boshlig'i sifatida faoliyat yuritib kelmoqdaman va hozirgi kunda Davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligi bir qancha loyihalar bilan shug'ullanib kelmoqda. Va mana shu loyihalarda bu asosan respublikada infrastrukturani rivojlantirishga qaratilgan loyihalar bo'lib, men aynan ishlaydigan sohalarim bu ijtimoiy soha hisoblanadi. Hozirda masalan respublikamizda Toshkent viloyatida 16-gacha bo'lgan umumta'lim maktablarini qurish, ya'ni bunda Osiyo taraqqiyot bankining mutaxassislarining maslahat xizmatlari bilan birgalikda va bundan tashqari xalqaro moliya korporatsiyasi, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banklari bilan birgalikda xuddi mana shunaqa o'rta maxsus ta'lim maktablarini qurish loyihalari bilan birgalikda shug'ullanib kelmoqchimiz. Domla nima demoqchilar? Endi u yerda o'qishni ko'rdingiz. Birinchi navbatda endi jamg'arma tashabbus ko'rsatadimi? Mana o'qib ketdilar. Qizimiz o'qib ketdi. Demak, o'sha eng yuqori talablarga javob bermasa, ularda hech qachon diplom bermaydi. 100 yil o'qisa ham bermas ekan, meni ham jiyanlarim o'qiydi, yuraver der ekan. 20-30 yoshlarda bitirar ekan ko'plar. Shunaqa o'qish qiyin, kirish oson, marhamat. Endi mana shundoq ko'rindida sizga. To'g'rimi? To'g'ri. Agar shuni aytmasangiz, bu ham gunoh bo'ladi. Abzada bolalarni ko'pini umr bekorchilik bilan o'tib ketyapti talabalarni. Ba'zilarini deylik yumshoq qilib, bularni o'sha o'qish tizimini ham qattiq qo'l ko'ladi. To'g'rimi yo to'g'rimi? Juda qattiq. Talabchan. Biz ham qattiq qo'l bo'lmasak, mutaxassislar bo'sh bo'lib qoladi. To'g'ri. To'g'ri. Sizlar orqali bunga erishishimiz kerak. Nima deysiz buni? Qachon bularni ommalashtiramiz? Shunaqa tizimini isloq qilishga bevosita o'sha o'zini boshidan o'tkazgan, xorijda ilg'or tajribani o'rgangan va o'sha ilg'or tajribani O'zbekistondagi oliy ta'lim tizimida qo'llaydigan mutaxassis kerak. Mana tayyor mutaxassis. Tayyor mutaxassis. Ana oliy ta'lim tizimida faoliyat yuritayotgan mutaxassisga so'z beraylik. Marhamat. Toza qo'lga tushdingiz do'stim. Qayerga borib o'qib kelgan? Bular Shvetsariyada o'qib kelgan, o'zlari aytdilar. Shvetsariyada. Assalomu alaykum, ismim Yaqubov. Men doktorantura yo'nalishida Shvetsariyaning Bern universiteti o'qib keldim. El yurtimizning birinchi qaldirg'ochiman desam ham bu bog'liq bo'lmaydi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, hozirgi suhbatimizga qo'shimcha ravishda yoshlarimizga ham aytardimki, loqayt bo'lmaslikni so'rab qolardim ulardan, chunki izlagan har bir yo'nalishda o'ziga yo'l topadi. Mana o'zimni misolimda aytadigan bo'lsak, birinchi yillarda bo'lganda har bir idora, vazirlik, oliy o'quv yurtlariga yo'nalishlarda o'rin berilardi. Doktoranturaga, misol uchun diplomatiyaga berilmagan bo'lsam ham, men chiqmagan jondan umid deb baribir hujjat topshirdim va o'ylaganimdek boshqa yo'nalishlarda yetarli o'rinlarga munosib nomzodlar topilmagandan keyin menga murojaat qilishdi. Mana shunday imkoniyat yuzaga kelyapti. Agar shu imkoniyatdan foydalansangiz, ya'ni o'qishga kirgan bo'lsangiz, bizga hujjat topshirsangiz, siz o'qishingizni qoplab beramiz deyishdi. Shundan xursand bo'lgan holda ushbu imkoniyatdan, yaratilgan imkoniyatdan foydalandim. Ya'ni so'rayotgan narsam bu yoshlarimiz ham intilishi kerakda o'zlari ham va o'z qo'ygan maqsadlariga erishib borish kerak, yo'l topish kerak. Qayerda ishlayapsiz? Hozir ketyapman shu yo'nalishda. Demak, Bern universitetini tanladim. Men ham bundan avval bir nechta o'zlarga topshirganman. Shu yili shulardan biri Glasgow universiteti. Glasgow universiteti reytingda yuqoriroq tursa ham, men baribir Bern universitetini tanlagan. Bunga asosiy sabab bu ilmiy tadqiqotda siz ilmiy rahbarni tanlaysiz. Oliy ta'lim muassasasini, uning reytingini emas. Shunda mani ilmiy rahbarim bu Van den Bosch, Peter Van den Bosch dunyoda juda ham mashhur o'z sohasi yo'nalishi bo'yicha jahon ilmiy rahbaringiz. Ilmiy rahbarim
Jahon savdo tashkilotida apellyatsiya organida faoliyat yuritgan savdo huquqi bo'yicha yetuk mutaxassis hisoblanadi. Mana shu kishini men tanladim. Endi hozir sentyabr oyida men O'zbekistonga qaytib keldim. Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetida katta o'qituvchi sifatida hozir ish faoliyatimni boshlaganman. Mana shu ish faoliyatim davomida bu yaratilgan imkoniyat nafaqat bizga o'z sohamizni yetuk mutaxassis bo'lishimizga imkoniyat beradi. Bundan tashqari juda ko'p boshqa imkoniyatlarni ham yaratib beradi, ochib beradi. Misol tariqasida o'zimni misol qilib keltiradigan bo'lsam, men nafaqat o'zim soham bo'yicha yetuk mutaxassis bo'ldim. Balki ana shu ta'lim olayotgan ta'lim muassasamni dagi o'quv jarayonlari bilan tanishdim. Ular qanday yo'lga qo'yilgan, qanday ijobiy jihatlari borki, buni biz o'zimizda joriy qilsak bo'ladi. Bundan tashqari mana shu yo'nalishim bo'yicha dunyoda mashhur bo'lgan siyosiy jarayonlarda bahs munozaralarda qatnashib, u yerda o'zimga tengdosh bo'lgan do'stlarni o'rtadim ilm doirasida, undan tashqari boshqa aloqalarga ega bo'ldim. Mana shuni natijasi o'laroq universitetga qaytib kelganimda o'zim o'qigan o'z bilan shartnoma tuzdik. Shu shartnoma asosida hamkorlik qilyapmiz. Jahon savdo tashkiloti huquq va amaliyoti degan dars kiritayapmiz. U yerdan bizga kelib o'qituvchilar malaka oshirishimiz uchun imkoniyat yaratib beryapti. Toshkentda kurslarni tashkil qilib, biz ham u yerga borib malaka oshirib kelib va kelajakda qo'shma ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirish rejalashtirganmiz. Mana shu ijobiy jihat deb o'ylayman, fondda imkoniyat yaratib berayotgan. Bitta savol. Endi har bir borib kelgan odam o'zi islohotchi bo'lish kerak-da, o'zi islohotni kim qilib beradi? Mamlakat rahbariyati qilib beradi degan odam adashadi-da. Odam o'zi intilmasa, mana siz ham bir oddiy, mana qizlarimiz oddiy oiladan hozir juda endi Shvetsariyadagi mamlakatda o'qib ko'p aytamiz bizaga. Aytishdan ham charchamaymiz. 24 soat deydi, bular rivojlangan, boy, hatto ishsizlik nafaqasi bilan ham yashasa bo'lar ekan. Ishlamasdan ham berib qo'yar ekan-da. Shunaqa g'oyalari. Ha? Bora odamlarni qarak. Lekin deyishyaptiki, o'qib kelganlar aytayapti, 24 soat kutubxona bo'sh turmaydi. Hamma o'qiydi, hamma intilgan, talabaning umri kitob bilan o'tadi. Bizaga o'xshab hali ijtimoiy tarmoqlarda bir-biri bilan qirpichoq bo'lmaydi. Faqat bilim, bilim, bilim. Hatto bir poyabzalni almashtirgani ham vaqtni deydi, qizg'anadi deydi. Qarasak deydi, bir oddiy narsada yuradi, mayli, kerak emas, kiyim deydi. Kiyimga qaramasak ham. Nima ulardan bizdagi ta'lim tizimini mana sizga o'xshagan yosh odam ko'tarish kerak. Albatta. Mana siz borib kelibsiz-ku, qizlarimiz boribdi, demak, hech kimdan kam emasmiz degani shuda. Albatta. Marhamat. Bu o'rinda tizimli yondashuv kerak deb o'ylayman. Tizimli yondashuv bo'lish kerak. Bu yerda nafaqat ta'lim tizimi, u yerdagi pedagog xodimlarimizning yondashuvi, balki talabalarimizning o'zining ham o'qiyotgan talabalarining yondashuvi ham o'zgarishi kerak. Bunda juda katta ishlar qilinishi kerak. Mamlakatimizda bu qilinyapti ham. Yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, ularni bo'sh vaqtini band o'tkazish, turli to'garaklar shu kabilarni tashkil etish bilan. Bundan tashqari nazarimda shu oliy ta'lim muassasasini bitiruvchisi maqomi sal o'zgarishi kerak. Qadrroq aytavering, nimaga o'zgarish kerak? Demak, mana shu bitirib chiqayotganda aynan mana shu mutaxassislik bo'yicha o'zining diplomini oldimi? Ana shu diplom asosida, undagi ko'rsatilgan baholar asosida ishga olinayotganda ham e'tibor yanada kuchaytirsak, menimcha bunda talabalarni ham mana shu o'qishga bo'lgan ishtiyoqini oshirgan bo'lamiz deb o'ylayman. Demak, aytish mumkinmi endi bu achchiq haqiqat bo'lmasa, bu jamg'arma tuzilib 100 ming dollarlar sarflab, sizlarni hech kim chet elga yubormasdi, Angliya yubormaydi ku chet elga. Bizdagi ta'lim talabani aybi yo'q. Ta'lim tizimi, demak, dunyo talablari darajasiga hali u darajaga ko'tarila oldimi? Nimaga u yoqqa borganlar hammasi o'qib keladi? Zo'r bo'ladi. Endi bu yerda bitta boshqa haqiqat ham bor-da, bu qizimiz ham buni isbotlab berishlari mumkin. Britaniyada o'qiydigan dunyodagi O'zbekistondan, Hindistondan, Yaponiyadan, boshqa davlatlardagi eng zo'r talabalar boradi. Eng zo'r talabalar o'qigan oliy ta'lim muassasalari ham yomon bo'lmaydi. Shu narsani ham inobatga olish kerak deb o'ylayman. Sizda ham O'zbekistonda ham ana xuddi shu talabalar kelib bizni oliy o'quv yurtlarimizda o'qisa, bizni oliy o'quv yurtlari ham xuddi shunday darajada bo'ladi. Hozir o'qib keldim. Dahosiz, ilimiz o'tkir,
cahalede bana kendinden kem cöylege bar dilek, telli o asası da. Bitirdik, ilimi aldık. Vatenge, cemiyetki, kanaka kısa koysak böyle de. Bize maksadımız okuşki barışıyla ne yap, sizler okuşacağım, camkarma tutuşacağım. Maksat, vatenge kanakadır uzunu, kısası yengiliğine koş. İktisadiyat mı, tibbiyat mı? Yok ki başka falan mı? Şundan kanaka kısız koşmakçısı yok koştuz. Hazır ki ovatki aylığınızda manfaatdar mısınız? Yok mu? Bana siz şartlama tüs bitkensiz. Doğru mu? Bana maşin nasıl yap? Kısa koşuşuz kereydi baktım ben. Okuduk, ilim aldık. Devlet çünkü pul acil etti. Vakt acil etti. Uşengi kanakadır yengiliğiniz bile. Sağdiyat değil mi? Tibbiyat değil mi? Yok ki başka falan mı? Ben maşinasını yarattım, halkım için, vatanım için. Vatanım bana şunca pul acilattı, şunca itibar verdi. Bana ben özümle, kısamla acilal turumla yaşlar diye, yaşla ilgili ne kadar bir italiyesiz. Şu. Sağ ol. Şimdi kısa kıvaytken de bağırdıyız, kurduyuz, geldiyiz, çalıştırdıyız. Siz şimdi islahatka kısa koşuyuz gerek. Dünya umuman her bir şahs, kişinin özünü bir hayotiy pozitsiyasi bo'ladi deyman, prinsiplari, tamoyillar. Har bir kishi o'z qilayotgan ishni sidqidildan, fidoi, sifatli bajaradigan bo'lsa, mana shu katta hissa deb hisoblayman. Men u yerda o'qib keldim, yo'nalishim Jahon savdo tashkiloti huquqi bo'ldi. Hozir O'zbekiston Respublikasi a'zo bo'lish masalasida muzokaralar olib boryapti. Mana shu sohada shunday fikrlar yuradi, bu tashkilotdagi odamlarning o'zining ham fikri, eng asosiysi bu tashkilotga a'zo bo'lishdan va bundan yutuqqa erishish uchun siz kadrlarni tayyorlashingiz kerak deydi mamlakatimizda. Mana shu yo'nalishda men faoliyat olib boryapman. Universitetimda yangi fan kiritildi. Mana shu fan asosida biz boshqa universitetlarga ham, oliy ta'lim muassasalariga ham model sifatida joriy etmoqchimiz. Ulardagi pedagog xodimlarni tayyorlamoqchimiz. Bundan tashqari universitetda ilmiy xodim sifatida faoliyat yuritarkansiz, albatta davlatda qabul qilinayotgan har bir qarorlar bo'yicha o'zingizni xulosangizni berasiz, u yerda ishtirok etasiz bu jarayonda. Mana shular evaziga siz hissa qo'shasiz mamlakatni rivojlanishiga. O'zingizni yo'nalishingizda yaxshi mutaxassis bo'lgan holda. Bitta savol, yo bu kishiga uzr endi mana. Mana bordingiz, ko'rdingiz, o'qidingiz. Hammadan so'rasak, u yerda deydi, o'qish nihoyatda qiyin deydi. Qaysi ma'noda? Talaba o'qir ekanda endi bo'ldi. Boshqa narsaga vaqt qolmas ekan. Sizga o'xshagan, mana o'sha yerda o'qib kelgan, mana qizlarimizga o'xshagan, borib kelgan bir qandaydir oliy ta'lim vazirligi qoshida bular o'qib kelganda endi biladida. Shu ta'lim tizimini isloq qilish tashabbuskorlar guruhi tashkil qilish kerakmi? Keling, mana shunga bitta mantiqiy davomini gapiring. Yo'q, shuni nima deb o'ylaysiz bu? Juda to'g'ri. Hozir buni ko'rib, hamma tan beradi borganlar. Juda to'g'ri aytamsiz. Bizda jamg'arma 18-yilda tashkil topgan bo'lsa, 3 yil davomida mingdan oshiq mutaxassislarni xorijda tarbiyaladi. Ya'ni tanlov asosida tanlab olib o'qishni tashkil etdi. Endi shularni kelgan asosiy qismi 600 ga yaqin aynan bugungi kunda oliy ta'lim tizimida ishlayapti. Mana Buyuk Britaniyaning Cambridge universitetida PhD qilib kelgan, bular bilan bir safda ketgan. Hozir oliy ta'lim tizimida boshqarma boshlig'i. Yaqinda bizga oliy ta'lim vazirligi bilan muhokama qildik. Aynan oliy ta'lim tizimida ishlayotgan shu kabi mutaxassislardan bitta alohida bir yo'nalish qilib, sohasi bo'yicha ta'limdagi kamchiliklar, muammolar, yechimlar, xalqaro tajribada bu yechimni qaysi shaklda amalga oshirish mumkin bo'yicha takliflar ishlab chiqarish bo'yicha yangi loyihada ishlayapmiz. Mana aynan o'sha boshqarma boshlig'i chet elda o'sha Cambridge universitetida PhD qilib kelgan Adham aka bevosita bularni o'sha koordinator bo'ladi. Ham oliy ta'lim vazirligining rahbariyati sifatida, ham bular bilan birga o'sha xalqaro Buyuk Britaniya tajribasini o'rganib kelgan mutaxassis sifatida. Endi 700 ga yaqin mutaxassislar oliy ta'lim tizimida bugungi kunda mehnat qilayotgan bo'lsa, bir achchiq haqiqat tan olishimiz kerak. Hamma universitetlarda ham aynan bizni stipendiantlarimizga barcha sharoitlarni to'liq yaratib beryapti degan nima deydi? Gapni men to'liq ayta olmayman. Shunaqa mutaxassislarimiz bor. Biz Buyuk Britaniyada, Koreyada, Germaniyada, Yaponiyada o'qib kelyapti-da, lekin oliy ta'lim tizimiga kelganda ularni o'sha o'rganib kelgan tajribasini amaliyotda qo'llashga barcha rektor nima deydi? To'liq ruxsat beryapti deya olmayman. Endi qo'shmasam bo'lmaydi. Bitta narsani aytib o'tishim kerak. Juda balandparvoz gapga chiqib ketmaylik. Loyihalar o'z yo'ligada. Birinchi islohot odamni o'zidan boshlanish kerak. Hozir bularni savollariga javob bermoqchiman. Uzr, men sizga gapirib bo'lganim uchun.
islohot odamni o'zidan. Biz nimaga jamg'armani falsafasi shunday bo'lyaptiki, nimaga bularni onlayn o'qishga emasda aynan offlaynga yuboryapmiz? Nimaga aynan o'sha davlatga yuboryapmiz? Demak, borgan mutaxassis time managementni o'rgansin, vaqtni boshqarishni o'rgansin, task managementni o'rgansin, vazifalarni taqsimlashni o'rgansin. O'zini ustida ishlagan paytda qaysi vaqtda qaysi vazifa qilishni o'rgansin. Ertaga mana bularga o'xshab aytaylik, bo'lim boshlig'i bo'lsa, bular bajarilishi kerak bo'lgan vazifani kimga, qachon, qayerda berishni biladi birinchi navbatda. U biz o'rganayotgan muammolar, loyihalar u keyingi etap. Har bitta borib kelayotgan talaba birinchi navbatda o'zi uchun mana shu narsalarni shakllantirib kelish kerak. Birinchi islohot mana shundan boshlanadi. Aytaylik, bitta organizatsiyada yoki bitta tashkilotda mana shunaqa odamlar 5 ta bo'lsa, eto o'zi tashkilotni muhitini o'zgartirishni boshlaydi-da. Biz birinchi navbatda hozir shunga harakat qilyapmiz. Shuning uchun onlayn emasda, offlayn borib turib, mana shu soft skill deymiz, hali yumshoq skilllarni o'zida mujassam qilib kelsin ko'nikmalarini. Ham o'sha muhit. Bu eng muhimi hisoblanadi bo'lmaydi. Endi bitta savol bermoqchi edim-da. Taklif bermoqchi edim. Mana sizga va sizga men hozir juda mana shu qizlarimizni ko'rib, mana ibrat bularni ko'proq ko'rsatishimiz kerak. Bu muammolarni bayroq qilib ko'targan bilan hech qayerga bora olmaymiz. Ular ko'payish kerak. Kelinglar har oyda bir marta 1000 tadan 15 ta 15 ta yig'ilib o'zini tajribasini bo'lishsin. Bo'lishsin, mana nimaga chet elga borganlarimiz, lekin bittasi dedi, men oldin dedi, siz bilasiz, kosa tovoq yuvardim dedi, hozir dedi 3 yildan keyin Nyu-Yorkda logistika markazini ochyapti. Shu aytadi. Bizga hamma ish qo'limizdan keladi dedi. Faqat shu yo'nalish bo'lsa bo'ldi dedi. Hamma xalq o'z farzandini yaxshi ko'radi. Endi bari bizada o'qishga intilish kuchlida. To'g'rimi? Mana bitta misol aytay, kuni kecha mana Amerikaning top 100 talabaga kiradigan universitetda yaqinda 3-chi tanlovda g'olib bo'lgan, 2-chi tanlovda g'olib bo'lgan stipendiantimiz 1-chi kurs. Amerikada olimpiadada, matematika bo'yicha olimpiadada bizning stipendiantimiz 1-chi o'rinni olyapti. Yo'g'i, 1-chi o'rinni olyapti. Aynan bizning stipendiantimiz kecha mana biz Amerikada yashaydigan mutaxassislar bilan, stipendiantlar bilan Zoom orqali muloqot qilyapmizda. Keyin savol beryapmiz. Nega qanaqa qilib 1-chi o'rinni olding desam, amma qonimda Al-Xorazmiyning qoni oqadi-yu, men qanaqa qilib 1-chi o'rinni oldim? Amerikaliklar ham ishtirok etgan. Amerikaning top universitetida 40 ming talaba o'qiydigan universitetda jamg'armaning 2-chi stipendiya tanlovida g'olib bo'lgan oddiy namanganlik bola, ismi sharifini ham ayting, eslab qolgan bo'lsangiz. Albatta. Umidjon, Abdullajon Umidjon 1-chi o'rinni olyapti olimpiadada matematika bo'yicha. I butun universitet unga universitetda rahbariyati tomonidan pul mukofoti, sovg'a beryapti. Biz har bir stipendiyantni o'qish jarayonlarini monitoring qilamiz. Bir oyda kamida bir marta, ikki marta Zoom orqali ular bilan bog'lanamizda, ularning muammolari, o'qishda bugungi kunda nimalarga duch kelayotganligi hamma narsa aniqlanadi, analiz qilinadi va ularga yechim nima orqali yetish mumkin. Bizani har bir davlatda o'zimizni tashqi ishlar vazirligida elchixonalarimiz bor-a. Shu elchixonalar ko'magida aynan o'sha oliy ta'lim muassasalarida o'qiydigan talabalarning manfaatlarini himoya qiladigan tizim yaratganmiz. Bu tizim to'g'ridan-to'g'ri stipendiant u yoqda borib faqat o'qish uchun. Davlat bekorga bular aytilmayapti, 50 ming dollar, 100 ming dollar pul ajratilishi bular ishlashi kerak emas. Bular faqat o'sha kompasga kirganda deydi, universitetga kirganda faqat eng zo'r bilimni olish kerak, eng ilg'or bilimni olish kerak va shu olgan bilimni O'zbekistonga qaytib kelib qo'llash kerak. Bulardan talab qilinadigan asosiy narsa faqat shu. Bular agar qo'shimcha pul topishga yoki qo'shimcha bir nimagadir sharoit yaratishga harakat qiladigan bo'lsa, bular Buyuk Britaniyada, Shvetsariyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qiy olmaydi. Chunki ularning ta'lim tizimi bunga javob bermaydi. Bitta sizga savol, mayli, gapiring. Suhbatda shunday yondashib ketib qolyaptiki, bizda ta'lim tizimimiz juda ham yuqori darajada emas degan xulosaga kelib qolmaylikda. Chunki tan olish kerak, mana bular kishi aytganimizdek, hozir o'zimiz ham o'qidik, mana qizlarimiz o'qidi, bular kiryapti. Solishtiradigan bo'lsak, bizning talabalarimiz yomon emas, ular kech ham kam emas. Bizning asosiy vazifamiz mana shunday yuqori salohiyatga ega bo'lgan talabalar sonini orttirish, ularni darajasini ko'tarish, yanada ko'tarish, u yerdagi tajribani bu yerda joriy qilgan holda. Lekin tan olish kerak, bizning ustozlarimiz, ularning mehnati, tayyorlashda, kadrlar tayyorlashdagi hissasi juda katta. Endi hozir men shu bir ko'rsatuv keyin tizimni tashkil qilsak, mana faqat yoshlar bilan dunyo ko'rib kelgan har bir yoshni ongiga bitta narsani sizlar singdirishlari kerakda. Mana bu qizimiz, Jizzaxlik qizimiz, Farg'onalik qizimiz o'qi, hamma imkoniyatlar eshigi ochiladi. Uyda kelib deya taklifnoma qarang, Jizzaxlik qizni uyiga kelib tursa onlayn,
palvan üniversiteye kirdin deb. Xatni o'zi ham kelgan. Bir kuni uydagilar telefon qildi. U paytda yoz fasli edi. Avgust oyida biz 30 yilligiga mustaqillikni prezidentimiz juda ham katta tadbir qildilar. Bilgan bo'lsangiz, hamma shunaqa faol yoshlar Navruz mehmonxonasiga 3 kun tekin dam oldi. Maza qilib. Ya'ni nimalarga bordik, konkurslarga bordik. Juda ham ajoyib o'tdi. O'sha paytda uydagilar telefon qildi. Uyga xat kelgan Amerikadan. Haqiqiy xat kelgan. Haqiqatda Amerika qayerda, Jizzax qayerda, deb masa. Haqiqatda xat kelgan, qo'shimcha qilmoqchiman bularni fikriga, bizdagi ta'lim tizimini ham ayblashga umma haqqimiz yo'q. Afrikadan ham zo'rlar chiqyapti. Ular nima desin? To'g'ri, o'qisa bo'ldi. Shunday. Boya aytganimdek, insonning o'zida harakat bo'lishi kerak. Endi baribir men, misol uchun ko'pchilik yoshlar, men teng yoshlar bizni eshitadi, ularga hozir shu narsa qiziqdi. El yurt umidi fondi, chetga ketaman, chetga boraman, hamma joyning o'zini toshi bor, hamma joyda o'zini tarozisi bor. Bu yerda zo'r bo'lmasangiz, u yerda hech qanday zo'r bo'la olmaysiz. Ya'ni bizani, meni ayniqsa tengdoshlarim, o'zim ham ko'rib yuribman-da. Shunday o'g'il bolalar bor, hattoki qizlarchalik jasorati yo'q-da. Tushunyapsizmi? Qo'rqadi. Nimadan qo'rqadi, o'zi ham bilmaydi, lekin qo'rqadi. Birinchi qadamni tashlashdan qo'rqadi. Ya'ni deganda nimaga harakat qilishdan qo'rqadi. Juda ham dangasa. Tushunyapsizmi? 1-2 marta harakat qiladi, o'xshamadimi? Bo'ldi. Tamom, hayot qorong'i, davlat yordam bermadi, hamma joy pora. Yo'q, unaqa emas. Haqiqiy, misol uchun nodir asarlar ham, filmlar ham yaralishiga 300 martarab. Hattoki misol uchun men doim shu narsani misol qilaman. Tom Medisin ham chiroqni yaratdi, 1001-sida o'xshaganda. Biz 2-3-4 marta harakat qilib qo'yib, u haqqimiz yo'q-da. O'zimizga misol uchun bo'ldi, tamom hammasi deyishga. Aksincha harakat qilishimiz kerak. Shu tengdoshlarimga aytmoqchiman. İltimos dangasa bo'lmanglar, iltimos qo'rqoq bo'lmanglar, iltimos tavakkaldan qo'rqmanglar. Hech nimani yo'qotmaymiz. Yo'qotadigan narsamiz yo'q. Yana bizda shunchalik imkoniyatlar yaratilyapti. El yurt umidi fondi qarang, o'zlar misol uchun borib targ'ibot qilishyapti-da. Borib aytib, plakatlarni yozib, har Zoom'da men o'zim ham ko'raman-da. Mana Mirziyo Kasodiqov Telegram'da juda faollarda. Har doim tashidilar bir nima. Tushunyapsizmi? O'sha narsa biz o'zimiz dangasamiz. To'g'risini aytay, biz o'zimiz dangasamiz, o'zimiz harakat qilgimiz kelmaydi. Yana borib shu narsani aytmoqchiman, oilaga borib taqaladi bu narsa. Ota-onamizda ham katta gap. Misol uchun meni onajonimga ming rahmat aytaman. 4 yoshimda husnixat yozdirgan. 4 yoshimdan boshlab husnixat yozdirgan. Mana. 4 yoshda maktabga olib borganlarida rozi bo'lishmagan, kichkina hali juda deb. Oxiri keyin 5 yoshda bir nima qilib, yerdan bu yerdan oxiri qo'yishgan. Ya'ni oilaga ham borib taqaladi. Agar oilamizda nima bo'lmasa-chi deydigan bo'lsak, o'zimiz harakat qilsak albatta o'xshaydi. Do'stlarim, opalarim, akalarim kim bo'lsa ham hech qachon yengilishimiz kerak emas. Harakat oldinga harakat qilishimiz kerak. Zero hayot bir marta keladi. Imkoniyat ham bilmaymiz, balki bir marta kelishi mumkin. Shu gaplaringiz bilan meni ham ruhlantirdingiz. Yo, bir qarang, shuncha ishonch. Aslida har bir yosh shunday bo'lish kerak-da, chunki kelajakda ko'ryapsiz-ku, yo qora mehnat, yo intellektual salohiyat bilan bemalol nima deydi, uyda o'tirib ham har xil nima deydi, platformalardan pul ishlayapti, o'qiyapti. Hozir reklama, reklamadan keyin davom ettiramiz. Xo'p, jonli efirga qaytdik. Endi bir ikkita juda qizg'in muhokama bo'layapti. Bu o'qib kelgan talabalarga barcha to'siqlarni ochish kerak. Bo'lsa ayrim qonunlarni, bu boradagi kerak bo'lsa siyosatni o'zgartirish kerak deyapti. Chunki ular tengdoshlarini ko'ryapti iqtidorini. Men o'ylaymanki, bu borada hech qanaqa muayyo bu hech qachon soyada qolib ketmaydi. Yo'q. O'sha bo'ladi. Xo'sh, shu to'siqlarni ochish kerak. Agar savolim o'qilib qolsa, shu stipendiya meditsinaning bakalavr yo'nalishiga ham bormikin? Qanday? Albatta bor. Endi mana yana bir bor e'lon qilib qo'ying. Hozir shu kimga murojaat qilishsin? Qaysi saytga kirishsin? Aha, marhamat. Aynan El yurt umidi jamg'armasi stipendiya tanlovlari 2022 yil uchun xudo xolasa yanvar oyining 10-chi chislosidan start berilishi rejalashtirilyapti. Bu oliy ta'lim tizimiga klassifikatorga kiradigan O'zbekistonda mavjud 400 ga yaqin mutaxassisliklar yo'nalishlari bo'yicha e'lon qilinadi. Xo'p, suhbat bo'ladi deyishyapti. Mana Baxtiyor aka, suhbat asosan qaysi mavzularda bo'ladi? Haligi bilimga o'shib, endi ularning bilimi kuchli-ku. Suhbat mutaxassisligi, o'shanga vatanga sadoqati, xorijga o'qishdan maqsadi, O'zbekistonda qanday muammolarni o'rganib, muammolarga yechim olib kelish imkoniyatlari va qaytib kelgandan keyin o'sha
qaysi sohada o'zini ko'rayotganligi bo'yicha aynan ekspertlar undan suhbat jarayonida savollar so'rash mumkin shu yo'nalishdagi. Xo'p, yana bitta savol siz javob bering. Mana yoshsiz tengdoshlar o'qishga kiryapti, 4-5 yil repetitor qilib o'qishga kirgach pastlab ketyapti. Ota-onasi pul topishga tamom bo'lgan talaba nima qilsin? Endi faqat u repetitor bilan o'qishga kirib, keyin pastlab ketyapti, deyapti-da. Siz mana yoshsiz. Albatta. O'z chetelda ham repetitorlar bo'ladimi, to'g'risi? Men bilmagan uchun. Ishim tushmagan. O'zbekistonda ham ishim tushmagan repetitorga. Bo'ladi, bo'ladi, deyshatdi. Aytmoqchi bo'lgan narsam, endi savolning mazmunini to'liq tushunib yetmadim-u, lekin baribir aytadigan bo'lsak, mana o'zim oddiy maktab o'qiganman. Mana savol. Yo, tushunib, o'qiganingizdan ham baribir mazmun to'liq chiqmaydi, repetitorga qaysi ma'noda repetitorga. O'zim o'rta maktabda o'qiganman. Akademik litseyda ham o'z kuchim bilan kirdim, o'zim o'qidim, qo'shimcha repetitorga borganim yo'q. Tillarni o'rganish bo'yicha ham repetitorga borganim yo'q. Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetini, bakalavriatini, magistraturasini ham o'z kuchim bilan kirib, o'zim bitirganman. Birinchi yil kira olmaganman, ochig'ini aytaman. Ikkinchi yil baribir harakat qilib, qarindoshlarimda ham ma'lum qilmasdan bu haqida, chunki ular boshqa o'zlariga onsoroq kirib ketasan boshqa oliy o'quv yurtlariga deyishga qaramasdan shu oliy o'quv yurtini tanlab kirib o'z maqsadimga erishyapman hayotda. Aytmoqchi bo'lgan narsam, mana bu yosh qizimiz aytganidek, inson o'zi harakat qilishi kerak. Maktablarimizda ham tengdoshlarga, yoshlarga murojaat qiling. Shu bor imkoniyatlardan vaqtni bekorga telefondagi, qanaqadir Telegramdagi guruhlarda ishtirok etish, qanaqadir bo'lmagan narsalarni muhokama qilishdan ko'ra berilayotgan maktabdagi berilayotgan dasturlarni o'zini o'z vaqtida qilib, institutda bo'ladimi, hozirgi akademik litsey yoki kollejlarimizda bo'ladimi, ular berayotgan o'qituvchilarimiz berayotgan vazifalarni o'z vaqtida bajarsa, o'z sohasining mutaxassisi bo'ladi. Bunaqa repetitorlarga ham ota-onasini, oilasini moliyaviy holatiga ham salbiy ta'siriga keltirib chiqazmaydi. Qudus aka, shu yerdan bitta qo'shimchada, mana Koreya ta'lim tizimi bizni O'zbekiston ta'lim tizimiga bir-biriga yaqinda, mana Koreyada o'qigan talabamizni eshitdik, stipendiyada repetitorlarga borishadi. Keyin nogironlar bo'yicha bitta savol kelib tushdi. Mani imkoniyatim cheklangan, bizaga nima, biz ham borib o'qisak bo'ladimi dedi bu. Albatta. Bu albatta batafsil javob berish kerak. Balkim shunga javob berib yuborish kutib o'tirishdi. Nogironlar bo'yicha prezidentimiz tashabbuslari bilan yaqinda qabul qilingan qarorda el yurt umidi jamg'armasiga ham topshiriq ketgan. Ya'ni har yili 20 nafarga yaqin nogironligi bo'lgan mutaxassislarni jamg'arma stipendiya tanlovlarida ishtirok etishi va g'olib bo'lishi top universitetlarga ta'lim olishini tashkil etishi topshirig'i berilgan. Bu topshiriq biz bundan oldin ham jamg'arma stipendiya tanlovlarida inobatga olganmiz. Ya'ni jamg'armada 2021 yilning o'zida 300 ga yaqin stipendiyatlar g'olib bo'lgan bo'lsa, ularning ichida o'sha nogironligi bo'lgan mutaxassislarimiz ham bor. Marhamat. Marhamat. Siz ana stipendiyantimiz bularga masalan ishtirok etgan tanlovda g'olib bo'lgan. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Albatta, to'g'ri fikrlar yuritildi. Bu 3-chi tanlov stipendiyasida men ham g'olibasi bo'ldim. Masalan, bu hozir tashkil etilgan El yurt umidi jamg'armasi tomonidan tashkil etilgan bu tanlov albatta hammaga teng huquqli bo'ldi. Teng ravishda amalga oshirildi. Mana shu suhbat jarayonlari bo'ladimi? Har bir jarayonda shaffoflik bor. Bu o'rinda mana shu bu nogironligi bor degan bu prezident tomonidan mana shu yordamlar ko'rsatilyaptimi yo'qmi, qanaqa ahamiyat berildi, bu borasida ham hamma fikrlar berib borildi. Bunga avvalambor albatta rahmat etamiz davlatimiz tomonidan bizaga, demak El yurt umidi jamg'armasi tomonidan shunchalik sharoit yaratib berayotganiga. Endi bularga tasdiq sifatida masalan o'zim ham Buyuk Britaniyani 15 ta oliy o'quv yurtlariga qabul qilindim. Bundan tashqari mana shu suhbat jarayonida qatnashgan bo'lsam, suhbat jarayonida ham teng ravishda hech qanaqa masalan diskriminatsiya, ajratish degan narsa, unaqa hodisalar kuzatilmadi. Hammasi ko'ngildagidek bo'ldi. Katta rahmat. Ko'rdingiz, ko'proq targ'ib qilishimiz kerak. Ko'proq mana hozir munosabat ko'rsatibini minglab odamlar, yoshlar, ular tushunyapti, demak mana adolat bor ekan deb yozibdi, mana sizni tanishlaringiz yozibdi, menga qo'ng'iroqlar qilishyapti, endi ishondik adolat borligiga, deyaptida. Bu yerda bitta savol kelibdi, savolda ya'ni stipendiyantlarimizni ishga joylashish bo'yicha i
moliyaviy kafolat xati mavzusida savol beribdi. Oddiy odamni bolasiga kafolat xati hamma tashkilot bermaydi-ku degan savolni berishgan. Mana bular tirik guvoh, haqiqatan bu jarayonlar juda ham davlat tashkilotlarida o'sha moliyaviy kafolat xatini olish jamg'armani amaliyotida bo'ldi 2021 yil va yuqorida prezidentimiz bu bitta farmonlari bilan 2021 yil 11-noyabrda chiqqan 3-sonli farmonlarda aynan bundan keyin el yurt milliy jamg'armasi stipendiya tanlovlarida ishtirok etadigan har qanday mutaxassislarga davlat ulushi bor tashkilotlar, korxonalar, xususiy tashkilotlardan ham kafolat xati olib kelish imkoniyati yaratildi. Endi ko'pchilikka qiziq, nega kafolat xati talab qilinadi degan narsa. 200 ming dollar davlatni budjetidan pul sarflanyapti-da, uni erta qaytimi har doim kafolatlanish kerak. Bizani o'sha 97-2001 yillardagi umid jamg'armasini achchiq bir nima deydi, tajribasidan, sabog'idan shu narsani aytishimiz mumkinki, mabodo agar biza birinchi navbatda maksimal harakat qilinadi stipendiya talonayotgan paytda O'zbekistonga qaytib kelishini. Qaytib kelmagan taqdirda davlat budjetidan sarflangan mablag'ni qaytimi, ya'ni o'sha qaytib olib budjetga qaytarib berish mexanizmini biz aynan o'sha moliyaviy kafolatchilari orqali, uning ota-onasi orqali, unga o'sha davlat tomonidan kafil bo'ladigan tashkilot orqali yoki xususiy tashkilot orqali olish variantini ko'rishimiz kerak. Chunki birinchi navbatda hech kim bu jarayonda kafolat bermaydi. U 100% masalan qaytib keladi, 100% ishlaydi degan narsa. Umid tajribasida bu narsa bor. Shu nuqtai nazardan 4 tomonlama shartnoma tuziladi. Uning o'sha unga to'lanadigan moliyaviy xarajatlarni kafolati yuridik jihatdan asoslanadi. Bu to'g'ri, ayrim nima stipendiyantlarimizga, ularning ota-onasiga bu jarayonlar ozgina qiyinchilik tug'dirayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu budjet puli oddiy bir qishloqda ishlaydigan domlani maktabda, sizni, meni, bizaga o'xshaydigan mutaxassislarni pulidan shakllangan pul. Bu oddiygina bitta narsani aytishim kerak. Pandemiya davrida butun O'zbekistonning barcha sohalaridan budjetga, budjetdan ajratilgan mablag'lar qisqartirilyapti. Lekin hukumatimizda, davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan 2021 yilda jamg'arma uchun 142 milliard mablag' ajratilgan bo'lsa, 2022 yil stipendiyalari uchun bu narsa yana bizaga 250 milliardga ko'payadi. Bundan kutilayotgan natija nima? Aynan bugun kerak bo'ladigan mutaxassislarni uchun pul ayamaslik. Ya'ni budjet qiyin bo'lishiga, sharoit qiyin bo'lishiga qaramasdan pul ajratilyapti. Bu mutaxassislarni tezroq tarbiyalab, aynan domlamiz yuqorida aytgan o'sha xorijiy tajribani, islohotlarni o'zgartiradigan mutaxassislarni tez tarbiyalab kelishimiz. Ularni o'qitib, barcha sohalarga bularni sonini ko'paytirishimiz. Eng muhim bizning vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Agar savolim, hozir domlajon uzr, savol keldi. Agar savolim o'qib qolinsa, shu stipendiya bitta kafolat xati beradi bo'ldi. Garov hech narsaga qo'ymaydi. Mana, agar savolim o'qib qolsa, shu stipendiya meditsinaning bakalavr yo'nalishiga ham bormikin? Qanday imtihonlar topshirish kerak? Albatta, bizada men yuqorida aytdim, 400 ta mutaxassislik yo'nalishi bo'yicha. Meditsina buni ichiga meditsinaning hamma sohasi bor. Meditsinada, mana meditsinada o'qigan mutaxassis gapirsin. Marhamat. Endi men bunga bitta izohda bu shu savolni muhokama qilishimiz menga sal erish tuyuldi. Qaysi ma'noda? 200 ming davlat bularni o'qitib kelgandan keyin eng zo'r universitetda o'qib kelgan mutaxassislar talash bo'lish kerak. Bularga eng mana aytdi to'siqlarni ochdi. Bular har biri bu millatni benihoya katta boyligi hisoblanadi. Islohotlarni ham shularni qo'liga berish kerak. Mana bular ko'rdi, o'qidi, to'g'ri aytdingiz. To Angliyada borib yashamaguncha uzr uni buxitini siqmaysan-da onlayn. Marhamat, uzr. Tibbiyot bo'yicha so'rashdim, men o'zim stomatologiya bo'yicha Janubiy Koreyani PhD dasturini bitirib kelganman Yonsei universitetida. O'zi bizda shu ko'pchilik yoshlarimizda stereotip bor, ya'ni O'zbekistonning Instagram'isi bu hayot tugadi, Rossiya chiqib mardikorchilik qilish kerak degan qanaqa stereotip bordi. Biz bundan voz kechishimiz kerak. Dunyodagi har qanday universitet biz uchun unaqa yopiq eshik emas. Har qanday universitetga topshirib, harakat qilib o'qishga kirish mumkin. Shunaqa imkoniyatlar bor, masalan, Koreyaning o'zida KGSP degan programmasi bor. Hamma xarajatni qoplab beradigan stipendiyalargacha bor. Yo'q-ku? Bor. Shunaqa. U xorijdan keladigan, ya'ni Koreya o'z madaniyatini tarqatishi xorijdan talabalar jalb qilib, o'zida o'qitadi. Davlat hisobidan pul ajratib, KGSP dasturi orqali butun hamma xarajatni qoplab beradi. Shunaqa scholarshiplar bor.
Bunaqa imkoniyatlar juda ko'p. Bizda muammolar faqat o'qish kerak ekanda. Qidirish kerak. Bizda bu bo'yicha odamlarda yetarlicha ko'nikma yo'qda. Masalan, biz ham mana 1-martda 2018-yilda hujjat topshirishimiz kerak bo'lgan paytda, biz hujjat topshirgan paytimizda davlat tashkilot tomonidan tavsiya bilan topshirilgan. Biz bilmaganmiz nima qilish. Keyin o'tirib har xil agentliklar bor, boshqalarga qiziqqanmizdi. Keyin sherigim bor edi, u bilan bir kun o'tirib kompyuter ochganmizdi. Top 500 talik kerak ham universitet ichidan sohamiz bo'yicha qaysi universitet dars berishi qarab chiqqanmiz. Qaysida imkoniyat bor, masalan, stomatologiya kimda bor degan. Keyin o'tirib har bittasi xat yozib chiqqanmizdi. Hujjat topshirish tartibi qanaqa bo'lsa, o'shani linkini bering yoki kimga bog'lanish kerak, nima hujjatlar kerak degan narsani yozib chiqqanmiz. Bir 100dan oshiq universitetga xat yozgan, shunda bir 30tasidan javob kelgan. Qanaqa hujjat topshirish to'g'ri. Xuddi shunaqa boshqa yo'nalishlarda ham shunaqa imkoniyatlar bor. Endi biz u payt tajribamiz yo'q edi. Aslini olganda har qanday xalqaro qanaqadir darajaga erishgan universitetda saytiga kirsa ham informatsiya bo'lar ekan. Ya'ni kirish to'g'risida admission uchun ingliz tilini bilish kerak. Ingliz tilini bilish kerak, til bilish kerak bo'ldi. Til bilsa bo'ldi. Til bilsa kirib admissionni qarab ko'rib, u yerda ham instruksiyalar ko'rsatilgan, o'sha bo'yicha hujjat topshirsa bo'ladi. Ya'ni bu ilojsiz narsa emas. Imkoni bor narsa. Dunyo istalgan mamlakatda o'qish mumkin. Puliga kelganda hamma narsada hal bo'lib, faqat pul bor, taqalib qolsa, mana jamg'arma bor. Undan muammo yo'q. Jamg'arma kelsa. Endi xudoga shukr, hali homiylar ham paydo bo'ladi. O'zbekistonda katta-katta nima deydi, kompaniyalari ham bilyapmiz, shu o'qishga qiynalganlarga pulini to'lab beryapti. Endi mana bu bitta narsada endi sizlar shuni siz hozir qayerda ishlayapsiz do'stim? Toshkent davlat stomatologiya instituti, gospital. Demak, bor shuni siz shu jamg'arma orqali jamg'arma 2018-yilda PhD dasturida o'qish uchun ketganmiz, doktorlik dissertatsiyasini himoya qilib qaytganmiz. Hozir kafedrada dars beraman talabalarga. Undan tashqari magistrlar berishgan, imishini do'stim rahbarlik qilishga. Bitta narsaga hayron qolamanda, buni tan olmasdan iloj yo'qda. Buni do'sti dushman birdek tan olish kerakda. 7-8 yil ilgari birorta bola onlayn chet elga o'qishga kirganini men eslolmayman. Bo'gandir bitta yarimta. Nimaga? Chunki nostrifikatsiya degan narsa bor edi. O'qiganlar ham bu yoqqa kelgandan keyin juda og'ir ahvolda edi-da. Lekin mana hozir, hozir ham nostrifikatsiya bo'yicha mana qaror chiqqan, top 300 taligiga kirgan universitet. Yo, endi u payti 300 talikka turgan tugur, o'zi biz 100 talikka kirmagan bo'lsak ham 1000 talikka, u yerda 100 talikka kirgandik ham o'tmasdi-da. Shunaqa to'siq bor edi. Uni men o'zimdan boshimdan o'tkazganman. Endi hozir kimni so'rasam, bu qizimiz ham 5 taga kirdim deydi, siz 7 taga kirdim deysiz, birov 12 taga kirdim deydi. Bu bir katta eshik ochildi, yana bitta kepti. Endi bizda ko'rsatkichga qaraydi, 100 ta odam kirsa 100 ta odam bitirish kerak yoki ko'proq bitirish kerak. Endi chet elda teskarisi kirish oson, o'qish bitirish qiyin. Bitirish qiyin. Mana shuni joriy qilsin deb bir ajoyib taklif ham ketdi. Bora-bora shunday bo'ladi. Endi yana bir bor hozir ko'p munosabat bo'ladi hali. Siz yana bir bor shu jamg'armani stipendiya tanlovlari bo'yicha qisqa masalan mana buni aytayaptilar. Maqsadimiz shu. Jamg'armani stipendiya tanlovlari 2022-yil uchun 420 o'ringa mo'ljallangan stipendiya tanlovlari yanvar oyida o'tkazilishi rejalashtirilyapti. Bu butun O'zbekistondagi yuqorida aytilgan mutaxassisligidan, o'qish joyidan, ish joyidan qat'iy nazar barcha yoshlar uchun, barcha O'zbekiston Respublikasi fuqarolari uchun ochiq. Ya'ni ular ishtirok etishi va tanlovlarda g'olib bo'ladigan bo'lsa, yuqorida aytilgan o'sha mart oyidan boshlab bularni o'sha xorijdagi top universitetlarda ta'lim olishini tashkil etiladi jamg'arma tomonidan. Jamg'armada yana bitta shunaqa faoliyat turi borki, stipendiyantlarni xorijda o'qitish bilan bir qatorda xorijdagi o'sha eng ilg'or tajribalarni o'zlashtirgan mutaxassislarni O'zbekistonga vazirlik, idora, tashkilot tizimiga mehnat faoliyatiga, doimiy mehnat faoliyatiga va uzoqda o'sha xorijda turib konsultant lavozimiga ishlarga jalb qilish vazifasi ham bor. Va bu yo'nalishda ham jamg'arma bevosita bugungi kunda o'sha top universitetlarda ishlaydigan professorlarni, eng zo'r innovatsion kompaniyalarda ishlaydigan mutaxassislarni O'zbekistonda iqtisodiyot sohasiga, ijtimoiy sohalarga, barcha sohalarga jalb qilish bo'yicha ham belgilangan tartibda ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Endi mutaxassislik bo'yicha yuqorida aytilyapti, aynan meditsina deyilyapti. Biz men 2021-yilda tajribasidan aytishim mumkin, g'olib bo'lgan stipendiyantlarimizni 15% aynan meditsina sohasida g'olib bo'lgan, ya'ni ishtirok etib g'olib bo'lgan va dunyodagi o'sha
Queen Mary deydi, King's College deydi, Büyük Britaniyaning eng nufuzli o'sha top 50 talikka kiradigan universitetlarda ular bugungi kunda ta'lim olishga ketgan. Uzr, aviatsiya sohasida ham iltimos imkoniyat bormi debdi-da. Ayting shuni endi men. Men yuqorida aytdim, oliy ta'lim klassifikatoriga kiradigan 400 dan ortiq mutaxassisliklar bo'yicha jamg'arma stipendiya tanlovlari ochiq. Ya'ni biror bir qishiyapti. Masalan, chorvachilik qolib ketdimi, veterinariya qolib ketdimi, yoki aviatsiya qolib ketdimi, yoki meditsina qolib ketdimi deyish kerak emas. Hamma uchun teng imkoniyat platformasi ochiq. Endi sizlar uchun eng munosiblari tanlab olinadi. Qarang, talabalarimiz o'qib kelib, o'sha yerda olgan bilimini ishlatish uchun har bir soha egasi bitta yangilik qilishni endi majbur qilish kerak degan. Endi sizlar o'qib keldilaringku, bu yoqdagi kamchilikni ko'ryapsizlar-ku. Demak, shu sohaga kerak bo'lsa, majburlab yangilik kiritish kerak-da. To'g'rimi? Endi majburiy narsa noto'g'ri bo'ladi. Yo, endi savol. Ular shuni xolayapti. O'qish ham zo'r bo'lsin, rivojlanaylik. KPI bo'lishi kerak. Har narsada KPI bo'lishi kerak. Ha, ana shu. KPI belgilanishi kerak. Sizlardan umid qilyapti-da endi. Yo, KPI belgilangan. Masalan, ko'pchiligiga shu networking masalasi qo'yiladi. Ya'ni boshqalar bilan aloqalar o'rnatish birinchi navbatda. Chunki biz uzoq yillar davomida dunyodan uzilib qolganmiz-da. Biz oldin u yoqda nima bo'yotganini, u qozonda nima qaynayotganini bilishimiz kerak-da. Qarang, biz oldin o'sha dunyo bozorida nimaga talab bo'yotganini bilsak, keyin shunga qarab tayyorlanamiz-da. Biz oldimizga qo'yilgan birinchi vazifa oldin shu qanaqadir connection qo'yish kerak-da, networking qo'ysak. Ana undan keyingi o'sha networking bo'lib qanaqadir ijtimoiy guruhlar paydo bo'lgandan keyin, shu tajribaga ega odamlar to'plangandan keyin, ana u odamlar nimadir birgalashib qila oladi. Ya'ni bitta odam hech narsa o'zgartira olmaydi. U tizimli bo'lishi kerak. Tizimli bo'lish uchun unaqa odamlar ko'p bo'lishi kerak. Bizlarni o'zlarini yaxshi o'rganib chiqib, keyin chet elni bu yerga tatbiq qilish kerak. O'zlari kamchiligini bilmasdan qanaqa qilib yo'da qilamiz. Shuni ham o'rganib chiqish kerak. Mana shu yoshlarga berishimiz kerak-da imkoniyat. Ha? Bizada yaqinda mana stipendiyantlarimizdan butun o'sha Yevropada o'qiydigan, 20 ga yaqin davlatlarda o'qiydigan, Amerikani bir 30 ga yaqin top universitetlarda o'qiydiganlar bilan video muloqotimizda stipendiyantlarimiz aytayapti. Biza O'zbekistondagi bugungi kunda mavjud muammolarni yechimiga bag'ishlangan ilmiy ish qilishni xohlayapmiz. Ya'ni shu platforma uchun bizga imkoniyat yaratib beringlar. Faqat biza sizlardan so'raydigan narsamiz jamg'armaga shunaqa taklifimiz chiqishdi. Mavzularimizni aynan O'zbekistondagi mavjud muammoga yo'naltirsak, shu mavjud muammolarni yechimiga asos bo'ladigan ma'lumotlarni olishga bizga ko'maklashinglar. Vazirlik idoralariga murojaat qilyapmiz onlayn, bu ma'lumotlarni olishga qiynalyapmiz. Endi bitta yana iltimos kelib tushibdi, uzr. Shu kontraktlarni kamaytirish haqida, endi buni Oliy ta'lim vazirligi bilan qilamiz. Kontrakt to'layman deb bolalarimiz qiynalishyapti. Bu ham endi bor gap, xudo xolasa bu mana shunaqa jamg'armalar kontraktlarni ham pulini to'lashga yordam beradigan davr keladi. Men juda ham bir hozir domla kayfiyatim ko'tarildi. Kechagina bir axloqiy tubanlik haqidagi filmlar qilib, ikki uxlamasdan asabiylashib, o'shalarni muhokama qilib, barib qozonga yaqin yursang qora surar ekan, bugun endi men bu yoshlarni ko'rsam, bular bu butun boshqa bir sayyoradan kelgan yoshlarda qarang. Nechtadan tilni biladi, nechtadan mamlakatga borayapti, Amerikaga ketyapti, Angliya. Juda ham xursand bo'ldim. Ha, yo, reklama munosabat har doim el yurt umidi jamg'armasi uchun ochiq. Kerak bo'lsa har haftada ko'rsatuvlar qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, endi bizga ajratilgan vaqt mana nihoyasiga yetdi. Sizlar endi prezidentimizning murojaatlarida aytdiku, jamiyat islohotlarni tashabbuskor bo'lish kerak. Bu hech cho'chimas kerak islohotlardan. Sizlarga o'xshagan yoshlar mana shu oldingi safda bo'lish kerak. Chunki sizlar ma'rifat, ma'naviyat shu sohani vakillari sizlar. Bu borada hamkorligimiz tobora mustahkamlanib boraveradi degan umiddamiz. Bugun ko'rsatgan ishtirokingiz uchun rahmat. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.